Kelishi bilan сразу sizlar uchun обзор ga chiqyapman. Gulg'unchalar ham qaranglar, Bota Loro Piano brendiga tegishli bo'lgan xuddi shunaqa oyoq kiyimlarimizni to'ldirib olib kelib qo'yganmiz. Xohlasangiz kalitsiz varianti, xohlasangiz kalitli varianti. Расцветка larni ko'rishingiz mumkin. Har xil ranglarni olib kelib qo'yganmiz. Уже mana bitta qoradan sotilib ham bo'ldi. Размер lari to'liq 36 dan 40 размер gacha topsanglar bo'ladi. Доставка larim ishlayapti. Narxlarni bemalol pastdagi profillarimizdan bilib olsanglar bo'ladi. Keling, siz uchun joyida kiyib beraman. Gulxoncham qarang, uzungina безрукавка lari o'zi bilan birga bo'ladi-da. Qarang, gulxoncham qanaqa sal turib beradi. Bellari резинка li ko'rinishda, materiallari жатка безрукавка sini. Xohlasangiz mana bunaqa issiq kunlarda безрукавка sini yechib tashlab, o'zini kiyib bersangiz ham bo'ladi, chunki ba'zilari o'zi bilan birga. Buncha двойка larni ichida bunaqasini hali ko'rmaganman. Har kunligi sarpa bopam, нарядный joyga, o'tirishligiga, gaplarga kiyib borsangiz bo'ladigan shunaqa богатый двойка mizni sotuvga keldi. O'rtacha qalinlikda, materiallari yumshoqqina, yubkalariga ahamiyat beringlar. Рыбка fasonda qilib ishlangan, lekin kengroq. To'lachadan kelgan opalarimizga ham bemalol to'g'ri kelib ketaveradi. Qo'llarini ko'rishingiz mumkin. Yon qismlari shunaqa toshli qilib ishlangan. Замочка lari ham bor. Замочка lariga alohida ahamiyat beringlar. Shunaqa аккуратный qilib ishlashgan. Расцветка larini bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Ranglari juda ham ko'p. Xarid qilishga ulgurib qolinglar. Доставка larimiz ham ishlab turibdi. Tepasida mana bunaqangi капюшонка li variantini sizlarga ko'rsataman. Hammasi shunaqa, go'zalim. Qaranglar, ichlari mana bunaqangi Dior qilingan. Kiyganingizda shunaqangi модный bo'lib turar ekan. Ranglariga keladigan bo'lsak, shunaqa бордовый rangidan, серый rangidan, qora rangidan do'konimizga olib keltirib qo'yganmiz. Ichiga bazalar bilan oldini ochib kiysanglar ham bo'ladi, oldini yopib olib kiysanglar ham bo'ladi. Shalvariga bitta ahamiyat beringlar, go'zalim, резинка li variantlardan mana shunaqa yonlari Dior qilingan. Hammanglarni рецепtida kutaman. Доставка larimiz ishlayapti. Размер lari esa standart bo'ladi. O'rangan qizlarim bemalol olib borasizlar, orqanglarni yopib turar ekan. Siz umraga boraman deysiz-u, man sizga eng zo'r ko'ylaklarimdan qilib bermayman, gulxoncham qarang. Ro'mollari o'ziga qo'shib tikilgan, uzungina, kenggina жатка materialdan bo'lgan ko'ylaklarimiz kelibdi. Mazza qilib ichlarida o'ynab kulib yurasiz. Расцветка larni bitta ko'ring. Man sizga hammalarim butun dunyo bo'ylab ishlab turibdi. Sizga yumshoqqina oldilari toshlar bilan, tumalar bilan полный qoplangan ko'ylaklarimizni 48 размер dan to 56 размер gacha to'g'ri keladigan размер larda olib kelib qo'yganmiz. Доставка larim ishlayapti.